Qani, bismillohi rohmanir rohim, ha, ketdik a. Mahkam ushlab olinglar, ey, aytdim. Men ham telefonni mahkam ushlab oldim. Ketdik ana. Ya Alloh. Bergan kuningga shukur, bergan oldinga. Voy, voy, nima mazza ekan, ob havo qaranglar. Toshkentda ob havo +11 ni ko'rsatmoqda. Xudo xohlasa, hammaga yaxshi kayfiyat. Ichmoqchi bo'lganlar, biz qalban siz bilan birgamiz. Qani, bismillohi rohmanir rohim. Yo Alloh. Salomatinglar.